Endi do'stlar, Paxtakor va Dinamo jamoalarini kutib olamiz. To'p 7-chi o'rinda, farq juda katta emas. Bor o'tkazish kerak bo'lgan uchrashuv qoldirilgan. Bu o'yin 12 oktyabrda bo'lib tanlaydi bugun ham futbol ism faqatgan savol 21 tur qo'yma 21 oktyabr sanasida shuning uchun bu uchrashuv oldinroq FIFA kunlaridan boshlanish arafasida o'tkazilishi kelishib olindi. O'yinga start berildi, bahsni Dinamo vakillari boshlab berdi. Biz tomonlarga omad tilaymiz. Uni unchalik qanoatlantirmayapti. Bu yerda Xolmatov juda ham yaxshi to'pni qabul qilib olib qanotga yetkazib berdi. Paxtakorning hujumini ko'ramiz. Umar Adhamzoda jarimadan chasga uzatdi. Chiranda roziga to'pni joyladi. Hisob ochildi. Paxtakor birinchi golni urdi. Tezkor hujum. Dinamoning qanot himoyasi bir muddat uxlab qoldi. Chiran hozir to'pni qabul qilib olayotgan paytida himoyachilar uni umuman ta'qib ham etmadi. Var bor o'yinda ko'ramiz. Mana bu yerda Akmal Xolmatovdan ajoyib uzatma qanotga bo'sh nuqtaga qarshiliksiz Umar Adhamzoda kirib keldi va to'pni Chiranga yetkazdi. Chiran esa bu yerda ko'rish qiyin. Bunisi ham o'sha ikkinchisi, birinchisida lekin bilib olish mumkin. Va o'rinda yakkol ikki yon tarafidagi o'yinchi Chiranni oldi, lekin Mustafoyevning oyog'i Chirandan orqada edi. Kesga joylashtiryapti, lekin himoyada juda zo'r o'ynayapti. Hozir esa Dinamoda imkoniyat bor, jarima do'chasiga kirib borildi, zarba, gol! Borovar! Dinamo hisobni tenglashtirdi, aytib o'tdim-ku. Abramov jamoasi ochiq, quvnoq, toza hujumkor o'ynaydi va mana shunday gollar ura oladi. Butun mavsum shunday ko'rinayotgan Dinamo Paxtakorga qarshi uchrashuvda ham bundan voz kechmayapti. Jamoa oldinga boryapti, gol urishda davom etyapti. Mana bu tarzda to'pni egallab oldi, himoyachining xatosidan keyin jarima maydonchasi kelyapti. Braziliyalik futbolchi hali yetib ketyapti bu yerda. Maykon Douglas mana shu tarzda gol urdi. Bo'lsa Maykon mavsum davomida juda haddan tashqari hozir qolibda o'ynardi Shatskix paytida. Tochiyev birdan jamoaga va Chiran gol urdi va qimirlamasdan golni nishonlayapti. Kuber qami aytib o'tgan o'sha bosiqlik shu bilan birga tezlik o'sha xotirjamlikka tezlik uyg'unlashgan bu jamoada. Paxtakor o'yini o'zgargan. Hozir yuqoridan to'p yetkazib berildi. Chiran dublini rasmiylashtirdi. O'zining tug'ilgan kunida Chiran gollar urib tashlayapti. Ikki uber. Nima bo'ldi? E'tiroz bildiryapti. Hakam kuchtak chaldi. Bu yerda Paxtakorning goli ha, inobatga olinmaydi. Chiran raqibni Boyevni mana bu kadrga tushar balki. Chiran yo'q, yiqitib bo'lgandan keyin ko'rsatilyapti-da. Birinchi ko'rsatilgan 1-1 hisobi tabloda o'zgarmay qolyapti. Ha, o'zim. Lekin o'zi ham bir chetga qarab turibdi. Mana. Menimcha endi Chiran qoida buzdi. Chunki mana qarang, bo'lsa kerak. Ha. Hakamni olqishlab qo'yingiz siz ham. Bu to'g'ri qaror edi. Agar bu vaziyatda gol inobatga olinsa, Paxtakor futbolchilarini o'zi ham o'yindan keyin ko'rib hakam xato qilgan deb aytishardi. Qoida hammaga bir xil. Douglas Chempionlar Ligasida 3-chi tur o'yini bor. Sherlarning hujumi. Penalti belgilayapti hakam. Bu yerda to'pni. Azimiddinov to'pni mana burchakdan oshirildi to'p. Mana shu joyida qo'lga to'p tegdi. Otabek Jo'raqo'ziyev boshi bilan to'pni oldinga o'tkazdi. Dinamo vakili Muhammad Ali Tursunov to'pni qo'li bilan o'ynab ruxsat berdi. Hisob 1-1. Dragon Chiran gol urdi. 2-1 endi hisob. Tabloda raqamlar o'zgaradi. 11 metrlik nuqtadan Chiran uni foydalanib dublni rasmiylashtiryapti. Darvozabonni aldadi. Osonlikcha. Qarang mana. Uslubini
darvozabonlar ham o'rganib chiqish kerak. Seran so'nggi penaltilarni doim to'xtab olib, oyog'ini yerdan uzmasdan mana shunday amalga olgan. Persepolis kuchsiz emas, durrang. Kutib ham qo'yishi mumkin. Al Shortani Paxtakor keyingi turda yutadi bu o'yinda. Nasib etsa. Ha, Tojiyev ko'p narsani o'zgartira oldi bu jamoada. Dinamo birinchi taymni yaxshi o'tkazdi. Gol urdi, avval gol o'tkazib hisobni tenglashtirdi. Penaltidan Paxtakor yana hisobda oldinga chiqib oldi. Asosiysi tomoshabob o'yin ko'ryapmiz. Vadim Abramov va Kamoliddin Tojiyev vaqti endi. Tanaffus 15 daqiqadan keyin qaytamiz. Mirzayev bilan bu yerda hujumga fikr bor. Ojekbar ajoyib, ajoyib futbolchi o'z formasiga kirib olsa, hali oldingi davrini qaytaradi. Hozir Otabekda birga bir vaziyat, zarba darvozabon qaytardi. Jo'raqo'ziyev zo'r imkoniyatdan foydalana olmadi. Hozir Paxtakorda gol urish uchun zo'r sharoit bor edi. Milik oson emas, o'rnidan turib olgan. Ko'rsatmalar qolmadi. Bu uslub futbolda yaxshi uslub. Yengil harakatlar. Ferrera ortga tashladi. O'rozov Ferreraga qaytardi. U bu yerda emasdi. Chiran zo'r Mech chiqib ketdi. Dushan jarima maydonchasi tomon boryapti. Katta tezlik namoyish etishga kirishdi. Zarba yo'lladi. Rikoshet gol! 2-2. Hozir Dinamo himoyachisining yurishi kichik rikoshetdan keyin darvozani nishonga olish bilan tugayapti. Uchrashuvni hisob tenglashdi. Mehmonlar safida qimmat tutayotgan qanday? Mana e'tibor bering, mana bu tarzda. Chalg'itdi va shu tariqa Dushan Mech gol muallifi bo'lyapti. Dushan Mech himoyachi hisobni teng. Hozir do'stlar, uchrashuv hakami yana belgini ko'rsatyapti. Yuqoridan to'p Xo'sh, Cheran bu safar ham foydalandi. Aniq amalga oshirdi penaltini. 3-2. Paxtakor oldinga chiqib oldi. Dragon Cheran bugungi tug'ilgan kunini hat-trik bilan nishonlayapti. Xondon Paxtakorni chek zarbasi Minov yuqoridan ko'tardi. Hujumni davom ettiryapti. Hozir Oqbutayev o'rtadan qanotga Sanjar Shohmedov esa yana qanotga Salimdan zarba darvozabon qaytardi. Hujum davom etyapti. Dinamo daqiqalari bu yana bir uzatma to'g'ridan to'g'ri zarbaga aylandi. Darvozabon to'pni ushlab oldi Abram. Mana bu vaziyatni ko'raylik. Salim Mustafoyevning zarbasini qarang, zo'r tepdi lekin. Nazarov ham zo'r. Chempionatimizda baribir yaslat qutqaruvchi rolida sehrli tayoqchasi Dinamoni qislat. Ferrera orqaga, Oqbutayev oldinga, Douglas zarba, yashirin zarba, ancha xavf, katta tezlik namoyish etyapti. Hoshimov aldamchi harakatlar, Chiran zarba, darvozabon qaytardi, aniq zarba. Hakam o'zi kamida bor varni ko'rish kerak. O'sha paytda ham meni fikrim shunday edi. Hakamlar hal etadi maydondagi voqealarni, epizodlarni. Ularning ishi bu. Ularga qo'yib beramiz va Paxtakor 4-chi golni urib ketdi bu yerda. Bu nuqta Diyor Xolmatov hisobni 4-2 ga yetkazdi. Paxtakor bu o'yinni 2 gol farqi bilan o'z foydasiga hal etyapti. Endi bu hujumga berilgan Dinamo. Dinamo to'liq e'tiborni hujumga qaratdi, hisobni tenglashtirishga e'tibor qaratdi va jazolandi. Diyor Xolmatov darvozabon bu yerda birinchi zarbani qaytardi. Qaytgan to'pni Xolmatov darvozaga tushirib qo'ydi. Hozir ko'rasiz takrorlar qildi. Bu yerda
himoyachilar ham kam edi, lekin Yagudin birinchisida o'zini yaxshi tomonlama ko'rsatdi. Yaxshi hisetdi o'sha paytda raqib zarbasini o'qidi, ko'rdi. Mana bu yerda uzatma va aniq zarbani, Qulat Xo'janing zarbasini qaytardi yaqin masofadan bergan zarbasi. Lekin qaytgan to'pni o'zmani yangilar, zaxiradan tushganlar. Hoshimov bu yerda xojaklar oshirdi. Qulat Xo'ja zarba berdi, Yagudin qaytardi, Xolmatov darvozaga to'p tushdi. Var bilan gaplashdi va shu fursatda o'yinni yakunlab berdi. Qo'chboyev hushtak chaldi. O'zbekiston Superligasi 21-turdan o'rin olgan birinchi o'yin